And finally, here on Fight Island, our main event for the undisputed UFC Lightweight Championship of the World, the champion Khabib Nurmagomedov versus the interim champ Justin Gaethje. All right, it shall be done tomorrow night, folks. Khabib Nurmagomedov, Justin Gaethje for the undisputed lightweight title. One more sleep. We'll see you tomorrow night. See you guys tomorrow. 186, the official weight for Robert Whittaker. 185, the official weight for Jared Cannonier. Bilasizmi, uzoq kutdik hamma narsani shu 24-oktyabrda Khabibni, Gaethjeni mana ular Toronto'da nakanisda uchrashdi. Avval unda do'stlar, biz 1-2 haftada 10 ming rublni 14 ming rubl qilib oldik. Siz ham shunaqa xohlasangiz albatta. Apisaniyada silkasi bor, kirib o'tamiz, pullarimizni ko'paytiramiz. Hozir juda ham muhim bu. Shuningdek, o'zbek jangchisi Lilya Shakirova ham O'zbekiston bayrog'ida chiqqan taroziga marhamat, buni ham tomosha qilamiz. All right, next main card bout comes your way in the women's flyweight division. Fifth rank Lauren Murphy welcoming the UFC newcomer Lilya Shakirova. Shunaqa taroziga hammasi chiqqan, yaxshi, hammasi vazn qilgan, boshqa qilgan, hech qanaqa muammosiz. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham omad tilab qolamiz hammasiga, Lilya Shakirovaga, Khabibga omad tilamasdan ilojim yo'q, chunki spor o'ynab qo'yganman. Bu xabarlardan do'stlar muhim xabar bor. Bitta biz 300 mingta obunachi bo'ldik. Bilasizlar, uzoq kutdim 300 mingtani, juda ham ko'p kuzatdim, qachon 300 mingta bo'ladi deb, mana oxiri bo'ldik. Hammalarni tabriklayman. Meni tabriklash kerak yo'q, bu sizlar-ku, 300 mingta bo'lgan bu sizlar. Shuning uchun sizlarni birinchi bor tabriklayman. Albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bu UFC'dan ko'ra muhimroq xabar menimcha. Aynan. 24-da Khabib yoki Gaethje yoki boshqa sportlarga tikmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada ssilka bor, o'tib tikamiz, promokod 1 va 1 shunday yozamiz, bonus beradi. Kirib aynan shu ssilka orqali tiksangiz, bonusga ega bo'lasiz. Keyingi muhimroq xabarimiz, Leon Edwardsni do'stlar reytinglardan chiqarib yuborishgan UFC. Sababi ko'p janglardan bosh tortyapti Edwards. Shuning uchun 3-chi reytingdagi to'g'risi o'rta yarim vazirlarda, hozir uni shunday yo'qotishgan. Basholti degan va hozir Masvidal uni o'rnini egallagan. Ancha oldin do'stlar jang o'tkazgan do'stlarimizga qarshi u Leon Edwards shuning uchun reytingdan chiqarilgan. Agar shunaqa davom etsa, albatta UFC dan ham ko'tiga tepiladi. Bunday qilib aytganda. Habibni murabbiysi Javier Mendes Conor bilan revansh bo'ladi demoqda. Nima qilamiz endi? Habibni o'zi aytib o'tganda, agar mabodo Conor yengil vaznda Dustin Poirier bilan jang o'tkazsa, g'alaba qozonsa, unga revansh beraman deb, mana hozir Javier Mendes ham aytayapti. Sentber Habibni bo'lishi juda ham qiyin va bu jang juda ham katta millionlab pul ishlaydi, chem Conor Habibni jangidan ko'ra, lekin bizga juda ham yaqin bo'lgan jang bu revansh. Conor va Habibni jangi. Men ajablanmayman agar bu jang bo'lsa demoqda. Shunga revansh tikamiz keyingi yilga. Bizda shunaqa xabarlarni do'stlar, erta indin yo'q, indin juda ham cho'zilib ketadi. Bugun yoki ertaga ko'rishamiz. Shuning uchun xabarlarni kutamiz. Ciao.